bu Zarbul Mesel Unvanul Beyan degen kitapta keltiriladi. Bedana bollarini uchirma qilgandan keyin nasihat qildi. Bolajonlarim, endi onamiz og'zida bizga nasibamizni olib keladi deb kutmanglar. Endi qanot chiqaz deylar. O'zingizlar uchadigan bo'ldinglar. Endi meni nasihatim sizlarga tinglanglar. Nasihatimga amal qilsanglar, bu musaffo osmonda uchib yerdan rizqingizni terib yeyasiz. Qiynalsangiz ham har joylardan topib, oz bo'lsa ham bitta ikkita topib qanoat qilib rizqingizni yeb yuring. Bir xil joyda ko'pgina sepilib, yonida suvlar ham qo'yilgan bo'lsa bormang. U odamzod degan bir toifa borki, qushlarga tuzoq qo'yadi. Ko'pgina sepib qo'yadi-da, o'shatga qo'nib, o'sha donidan yeyishingiz bilan domiga ilinib qolasiz. Yo butun umriga qafasga qo'yib, sizni yig'ingizni eshitib maza qilib o'tiradi. Yoki so'yib sho'rva qilib ichib yuboradi. Yoki o'zingizga o'xshagan bir bedana bilan urushtirib rohatlanadi. Ming al-hazar unaqa ko'p sepib qo'yilgan joylarga bormang. Shuni ona bolalariga nasihat qilib bolalariga oqfotaha berdi. Bir bolasi bu yoqdan cho'qib uchib yurdida bir payt bunday qarasa, o'sha qiynalib topib yurgan narsasi ko'p turibdi bir joyda. Yonida suvlar ham, hamma narsa yaxshi. Bildi, onam aytgan tuzoq shu bo'lsa kerak. Dedi-yu, bitta cho'qiyman dedi. Bitta cho'qiganimda domga ilinmasam kerak. Deb bitta cho'qudiki, u qiynalib topib yurganidan shirinroq totib ketdi bu. Ikkinchisini cho'qidi, uchinchisi, to'rtinchisiga ketuvdiki, lapp etib domga ilindi. Bedana ovoz kelib qo'liga bedanani olganda, bedana, ha, beamalligim qursin, ha, beamalligim qursin, boshimga baloga o'zim sabab bo'ldim dedi. Bedana ovoz hayron bo'ldi, o'sa gapiradigan bedanamisan? Ha, gapiramanman. Endi qafasinga qo'yib meni qul qilib yig'imni eshitib yotasan, yo o'zingga o'xshagan bilan urushtirasan, yo sho'rva qilib ichib yuborasan, so'yib shu uch odam bittasini qilasan da. Yo uchta nasihatim bor, shularni eshitasan. Bedanavoz, bedanaga qahat kelganmi? Sen nasihatingni eshitsam, eshitib qana ayt nasihatingni. Birinchi nasihatimni kaftingni ochib turasan, kaftingda aytaman. Ikkinchisini uchib daraxtda aytaman. Uchinchisini uchib ketayotib aytaman. Bo'pti deb bedanavoz qo'lini ochdi, bir silkinib bedanavoziga kelvoldi-da, qo'lingdan ketgan baxtga hech qachon pushaymon bo'lmagin. Ketgan narsani qaytarib olaman deb obro'yingni tushirmagin. Ketgan ketadi. Ko'p odam ketgan baxtimni qaytaraman deb obro'sini tushiradi, bir kasalga uchraydi. Allohga qo'y, sabr qil, Alloh o'zi yana qaytarib beradi. Sizlar fir aytib daraxtga qo'ndi. Sizlar insonsizlar, Alloh sizlarga aqlni juda katta bergan. Bir gapni eshitsang, aql tarozingga qo'ygin. To'g'ri kelsa qabul qil. Ho'kiz tug'ibdi desa ishonib ketavermagin. Bir inson tug'ilsa bir gap gapirsa ishonib ketavermasdan Xudo bergan aqlga bunday taroziga qo'yib shu gap rostmikin? Shu meni do'stim meni ketimdan shunday ig'vo qilganmikin, rostmikin yo bu bo'xtonmikin? Bir odamni yomonlasa qo'shilib g'ibatiga qo'shilib ketavermagin. Bir masala eshitsang oyat hadisga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Buni bir o'ylab ko'rgin, oyatda bormi, hadisda bormi? Gaplar ko'p, betayin gaplar ko'p, asosi yo'q gaplar ko'p. O'sha so'zlarni hammasini o'ylab, asosini qilib keyin ishongin.
Dudu bir sınav kuruyordu bedeneye. Ey bedene vaz, beni soyganingda, qonimni yorganingda, tuxumdek gavhar bor edi içinde. Bütün bir şehri satıp alardın o gavharga. Dudu ki bedene vaz uzunu uzun urup, kötar uru vay men, nasihatini dinlemek, soyu gavharıyla amayım ben. O da haberi yanıken uçurup oturup ben de yığılıp durup, ence vazge yığılıp gelip, hop dendi. Üçüncüsüne ait kaka, bir amel. Ben bir mette bir amel kılıp, belaga yolukup zorga kutuldum. Sen hazır gözümü aldı da ikide nasihatke amel kılmadın. Kolinden ketken vaktke pişeyman bulmadıysam yarım saat o zihni urmanıp yığıladın. İkincisi, ben bir tane bulsam, ben de gavharını makaladın adam. Şu aklına sığmadı mı? Ha, bu da üçüncüsüne ait yok. Bir amellerge söz zayi, söz bekar. Ahmaklarge, tinteylerge nasihat kılaman, yap düşündüremen, de ben kuv adam küyünette, lakin asıl da cahil. Ungayam sadi bir gulistonda bir narsani keltiradilar. Hindistonning o'rmonida bir qurt bo'lar ekan, chug'ga o'xshab yaltir-yaltir qilib turar ekan. Uni bilmagan odam chug' deb o'ylar ekan. Lekin u qurt. Maymunlar ham haligi chug' deb qurtni ushab ustiga yog'ochlarni, xodalarni qo'yishib pudashib gulxan qilarmishdi. Tepada bunu ko'rib turgan dono to'tiqush, "Oy ma'mullar, bu qurt bu chug'maz." desa, bordi pudashib, "Oy bu qurt bu chug'maz" desa ham ishonmasdi. Pastga tushib, tushuntirishga ovora bo'lib ketishdi deb pastga tushganda maymunlar to'tiqushni o'ldirib qo'yishdi. Ahmoqlarga bir narsani tushuntiray desangiz, aqli olmaydi. Sizga düşmanam bu kaladı. Bir zarar yetkazısı niyeti niyam kaladı. İlahım parvardigar hemimizi rüştü hidayet taksın. Karan ki tuzağını kargaya koymaydılar. Tuzağını çimçukka koymaydı. Tuzağını bülbülge koyadı. Çünkü bülbülle şirin nalesi var. Bülbülle suhanı var. Qarg'ani qag'irlagan hech kimga yoqmaydi-da. Bir bog'bonam bog'ida ishlab tursa, bir bulbul kelib shunday bir chiroyli sayrabdiki, bog'bon ishqivoz bo'lib qoldi. Ertaga tuzoq olib kelaydi, shu bulbulga qo'yib qo'shay. Deb ertasiga o'sha bulbul qo'nib turgan daraxtga tuzoq qo'yibdi. Bulbul tuzoqqa ilinibdi. Bulbulni olib kelib qafasiga solib endi maza qilib eshitib o'taman desa, bulbul so'zlabdi odamchasiga. Ey bog'bon, endi uyingni vakili bo'ldim, a'zoyi bo'ldim. Senga ham bir yaxshilik qilib qo'y. Men qo'nib turgan o'sha daraxtni tagida bir xum oltin ko'milgan ekan, men ko'rdim. Borib kavlab ol. Rostmikin deb bog'bon o'sha daraxtni tagini kavlasa bir xum oltin chiqibdi. Xursand bo'lib bog'bon kelib bulbulga, bulbul juda dono, ko'zi o'tkir bulbul ekansan. Bir savolim bor. Shundoq ko'zingni o'tkirligi bilan yerni tagidagi xumni ko'ribsan. Nimaga ro'parangda turgan qo'poldan qo'pol tuzog'imni ko'rmading? Shakkoklik qilma inson. Seni domingga ilinish, seni uyingda qafasingda turish bu meni taqdirimda bitilgan. Taqdirdagi bor ishga zukkolik, ko'zi o'tkirlik, chaqqonlik ketmaydi. Manman degan zo'rlar bir yosh bolani ishini qilib qo'yishadi, taqdir bo'ladigan bo'lsa. Manman dono deganlar nodonning ishini qilib qo'yishadi. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi azizlar. Mu'min musulmonning eng katta bu dunyodagi yutug'i
taqdiri azalga iymon keltirishidir. Boshiga nima kun kelsa, yaratgan Allohdan deb bilib, o'ziga o'zi dalda berib, har qanday musibatlarni yengishdir. Har bir yigitni, er kishini Alloh payzi barakasini bersin. Lekin payzu baraka xonadonimizni bekasi bo'lgan, bolalarimizni mehribon onasi bo'lgan, o'zimizni umr yo'ldoshimiz bo'lgan ayolimizga juda katta bog'liq. Xalqimizda shunday so'zlar bor. Erni er qiladigan xotin, qora yer qiladigan ham xotin. Albatta, bu maqolni zamirida juda katta haqiqat yotadi. Ayollarga qanchalik e'tibor bersak, ular ham qo'ldan kelgancha o'z e'tiborlarini qarashadi. Qanchalik beparvo ularni mensimay, men boqvonman sizlarni, men bo'lmasam nima bo'lardinglar deb yuboradiganlar bor. Bu xato so'z. O'shalar borki, obro'yimiz, kasb-korda payzimiz, barakasimiz bor. Bir odam xotinini ozodaligidan, pokizaligidan yerga qilgan e'tiboridan kunduzi yulduz ko'radigan bo'lib ketibdi. Shunchalik zihin o'tkir, shunchalik ko'z o'tkir bo'lib. Ayoli erini kiyimini har kuni almashtiradi. Bir kosaga ovqat suzadigan bo'lsa, 7 marotaba yuvib, e'tibor pokiza, piyolalar, chinilar, bozordan olib kelingan narsalarni nihoyatda toza e'tiborlik bilan qarab, yotadigan o'rinlar toza pokiza bo'lganligidan inson qanchalik pokiza sharoitda tursa, pokiza narsalarni tanovvul qilsa, dili ravshanlashadi. Aql ziyraklashadi. Ko'z o'tkirlashadi. Ko'cha ko'ydagi kasb-kor barakat topadi. Bir kuni er o'zi maqtanib qopti: "Ey, qadrimni bilmaysan-da xotin. Odamlar kecha zo'rg'a ko'radigan yulduzlarni kunduzi ko'rib turibman. Sen har qancha shundoq ering borligidan faxrlansang bo'ladi." Deganda xotinlar aytdiki: "Er, bu birana xizmatim. Sizga qilayotgan e'tiborim, hurmatim. Ya bor, bunga o'zi Xudo menga shunaqa yuqtirgan, Xudo bergan bu fazilat." Bo'pti dedi ayol. E'tiborini saytirdi. Ovqat suzganda kasani yo yuvsa, yo yuvdi bo'lmasa-da artib ovqat suzib berurdi. Piyolalarga uncha e'tibor bermadi. Kiyimlar haftada bir almashtiriladigan bo'ldi. O'rinlar ham be'tibor bo'rildi. Hali odam kunduzi ham qoqilib, ko'zi yaxshi ko'rmaydigan bo'lib, bugun eshitgan gapi ertasiga esdan chiqadigan bo'lib g'alati bo'lib qoldi. Tan oldi. Xotin, avvalgi hurmatingni, avvalgi e'tiboringni qilaver. Bu mandagi xislat, fazilat, baraka, zihin o'tkirliklari u san tufayli ekan. Meni xatoyimni kechirgin. Ayol aytdi: "Alloh kechirsin hammamizni xatoyimizni. Bexato inson bo'lmaydi. Men sizga qanchalik qilayotgan e'tiborimni Alloh bilsa, Alloh rozi bo'lsa, siz mendan rozi bo'lsangiz, men jannatda bo'laman", dedi ayol. Ilohim, har kimga ana shunday umr yo'ldoshlarini Alloh ato etsin. Qo'shganimdan qo'shaqarim, baxt va saodatga bo'lsin.